Endi esa gulxan atrofida rosa raqsga tushamiz. Oyizli xurliqo, paripaykar jononlar bilan ash qilib kechani bedor o'tkazamiz. Yusuf aleyhisselam azizning chodiriga yonma-yon tikilgan chodirlariga kirib keldilar. Va butun vujudlari bilan astoydil Allohga ibodat qila boshladilar. Ibodatdan so'ng bugungi ko'rgan kechirganlarini bitish niyatida xotira sahifalarini qo'lga oldilar. Ular azizning amriga binoan safar davomidagi barcha tafsilotlarni mufassal bu sahifalarga bita boshlagandilar. Yusuf, hojangiz sizni yo'qlayaptilar. Qanday azamatlar? Tezroq bu yerni bo'shatib qo'yinglar. Buyuk shoh huzurida hech kim qolmasin. Chodirlaringizni ham darhol yig'inglar, tez bo'linglar. Zudlik bilan yo'lga tushamiz. Ey buyuk sulton. Meni af et. Nimalar deyapsan o'zi? Hazratim, ular Ma'rifga qayta hujum qildilar. Odamlarni o'ldirdilar, yurtni vayron qildilar, taladilar. Keyin yana qaytib ketdilar. Hujum qilganlar kimlar ekan o'zi? Ular yuqori Misrdan kelganlar bo'lib, sardorlari Amur kohinidir. Ma'rifga bostirib kirishga ular qanday jur'at etdilar? Biz shunday qilgan ekanlar, ularni o'z yerlarida yakson etishimiz lozim. Ko'ramiz, ular qachongacha bizga qarshilik qila oladilar. Bizni ota-bobolarimiz Misr saltanatini egallagandan so'ng bu yerlarda uzoq vaqtlardan buyon hukmronlik qilib kelayotgan bo'lsak-da, ular hanuz bizlarni cho'pon deb ataydilar. Haligacha bizlarni hakka qasudlar yoki uksuslar yoxud imloqlar va yoki badaviylar deb ataydilar. Ularni adabini bermog'imiz va albatta hisob kitob qilib qo'ymog'imiz lozim. Yusuf aleyhisselam çadırga kirib, leşkerlerinin asbab anjomlarını, çadırlarını şaşılış yığıştırayotganlarını gördüler. Ular özlerinin hatıra sahifelerini ve kalemlerini kıdırdılar. Bırak hazır bu narsalarını sorasalar ham, hiç kim tapıp bere almazdığını fahımladılar. Yusuf! Yusuf! Qayerdasiz? Hojangiz sizni so'rayaptilar. Tez bo'ling. Bekam. Hojam Aziz safardan qaytganliklarini va hozir podshoning xizmatida ekanliklarini sizga yetkazishni buyurdilar. Yana bir necha kun podshoning huzurida bo'lar ekanlar. U holda janobdan kelganlarning Amur qohini Ma'rifga hujum qilib, uni vayron etibdi.
yurtni talab odamlarni o'ldiribdi va yana ortiga qaytib ketibdi degan gaplari yolg'on, uydirma ekan-da. Xatxur, Azizning elchisi qaytib jo'nab ketdimi? Yo'q. Ular Yusufni yubordilar. Aha, o'sha Yusuf nima? U hozir o'z xonasida. Uzoq safardan kelibdi-yu, nega o'zbekasini huzuriga kirmabdi? U doimo ish bilan band. Unday bo'lsa o'zimni oldiga boraman. Menga uni qayerdaligini ko'rsat. Yusuf qayerda? Ana u yerda ibodat qilyapti. Güzel İbrahim gidi. Kan ani zaban bu sende. Mısır'da usup ulgaygansan. Güzellikte bütün yeryüzde yeganasan. Sende ajdotların keçip ötken Fırat daryası ortining sehri mücessam. Sende Aram tağlarının haybati yu. Şam bağı bostallarının muattar ifarı var. Senda Nil daryosining saxovati yo. Arom yerlarining ulug'ligi va qohillar hikmati jo'q bo'lgan. Ey Yusuf, meni xizmatimdan qasrdan qochib, bog'ning mana shu burchagida bekinib oldingmi? To'satdan huzuringa kelib Kucağındaki maşukayından bosa oryatkenini üstüden çıkamam deyip öyle gendim. Onu bosaları kalbini olavdik yandırıyatkendir. Yusuf aleyhisselam dediler. Cehennem olavı her neyden uçuluydu. Yaş böyle durup ölümünü öyle yapsam. Dediler. Ko'z ochib yumushdan ko'ra o'lim menga yaqinroqdir. O'lgan odamni qayta tirilishiga ishonasanmi? Dedilar. Bizni yaratgan zotning qudrati ila xuddi uxlagandek o'lamiz va uyg'ongandek qayta tirilamiz. Biznikida yashayotganingdan buyon Doim seni kuzataman, juda kam uxlaysan. Dedilar, do'zaxdan qochmoqchi bo'lgan kishi sergak bo'ladi. Jannatni istagan kishi kam uxlaydi. Sen doim xazin va mayus bo'lsang-da, bu dunyoda sendan go'zalini ko'rmadim. Dedilar, Onamning qornilarida bir tishlam go'shlik chog'imda yo'q. Alloh taolo o'z qudrati bilan suratimni yaratib qo'ygan. So'ngra menga jon ato etib, eshituvchi va ko'ruvchi qilib yaratdi. Ko'zlaring naqadar go'zal. Dedilar. Jismimda yer yuzini birinchi bo'lib ko'rgan mana shu ko'zlarim. Sochlaring qanchalik mayin? Dedilar. Tanamdan birinchi bo'lib to'kiladiganlar ana shulardir. Yusuf. Yusuf, sen menikisan. Dedilar. Men meni yaratgan zotnikiman. Mol va mulkimga tanangni sotib olganman. Dedilar. Tanam tuproqdan yaralgan va yana tuproqqa aylanadi. Yusuf, xizmatkorlarimni aytishicha sen safardan xorg'in va g'amgin bo'lib qaytganmishsan. Senga nima bo'ldi?
Safar yokmadı mı? Safarda nima qilganlarini menga so'zlab ber. Dedilar. Hojam Aziz menga topshiriq berib, safar davomida yuz bergan har bir katta kichik voqeani batafsil yozib borishimni buyurgan edilar. Men u kishining aytganlarini qilib, barcha ko'rganlarimni mufassal yozib bordim. Biroq g'anim manfga bostirib kirgani haqida xabar yetib kelishi bilan qullar va askarlar hamma narsalarini yig'ishtirib keta boshladilar. Men chodirimga kirib, yozgan sahifalarimni, davot va qalamlarimni topa olmadim. Hojamning aytganlaridan ham ziyoda qilib yozgan sahifalarimning yo'qolishi qalbimni g'amga botirdi. Seni tashvishga solgan shumi? Sen faqat meni xizmatim uchun sotib olingansan. Mendan boshqa hech kimga, hatto Azizga ham xizmat qilmaysan. Seni mendan o'zga sultoning yo'q. Men seni yakka hukmdoriman. Ey g'alam panoh. Yuqori Misrdan kelgan choparlarning xabariga ko'ra, askarlarimiz dushmanning orqasidan quvib borganlar. Shunda g'animlar sizning qilichingiz qahridan qo'rqib, sahro ichiga qochib ketganlar. Bizning Bahrul Malh va Al-Qusayrdagi askarlarimiz katta kuch bo'lib to'plandilar. Qanaychi, biz avorisga qanday qaytamiz? Shohim, qaytish uchun hamma narsani ko'nglingizdagidek shay qilib qo'yganmiz. O'tiringlar. Bizni muhim bir gap kutmoqda. Ma'lum bo'lishicha, bizning oramizda dushmanning josuslari borga o'xshaydi. Olam panoh, qanday qilib axir? Baytul Baqaraga qilgan safarimiz davomida dushmanlarimizning josusi biz bilan birga yurib, yashirin tarzda yozgan sirli maktubini topib oldik. Qara. Yetmishdan ortiq sahifaga yozilgan maktub. Josus kim uchun mamlakatimizning sirlarini oshkor qilib, bularni yozdi ekan? 70 dan ortiq sahifaga? Hech bir narsani qo'ymay yozdi-ku. Olam panoh. Hayron bo'layapsanmi? Ehtimol u sening ishonchingni qozongan xotiningni biron bir yaqin kishisidir. Eshit, mana u nima deb yozgan. Josus shunday deb yozibdi. Muosan butxonalaridan o'tayotib, tanasi odamu boshi mushukka o'xshash lazzat va shuhrat xudolarining timsollarini ko'rdim. Kohina ayollarning ularga suykalib iltijo qilayotganlarning guvohi bo'ldim. Xiyonatkor kohina ayollarini ko'rdimki, yana yosh va bokira qizlarni noma'qul yo'llarga undab, erkak va ayol o'rtasida noshar'iy xufiyona muomala bo'lishini, zinoni talab qilib, ayollarni fohishabozlikka undayotganlarini ko'rdim. Senga 70 dan ortiq sahifaning hammasini o'qib berishga vaqt yetmaydi. Mana ol, uni oxirigacha diqqat bilan o'qib chiq. Semoning boshida juda ko'p narsalar bilan tanishasan. Dehqonchilikka oid gaplar, ekinlarni ko'paytirish yo'llari, suv omborlari qurish hamdasasi, ekinzorlarga suv chiqarish usullari, don saqlash va shu kabi ko'p ma'lumotlarni bilib olasan. Yana shuningdek, savdo sotiq, ma'dallar olish, tijorat, maosh berish usullari haqidagi gaplarni o'qiysan. Buni yozgan kishini albatta topish kerak. Chunki u mamlakatimiz sirlaridan voqifdir.
Biz undan bunu kimga va nima uchun yozganini bilishimiz lozim. Olam panoh. Bularni mendagi bir yosh yigit yozgan. Sendagi? Qaytib borishing bilan uni qo'lga ol. Olam panoh. Men Baytul Baqaraga yetib borganimizda unga bularni hammasini yozib borishni buyurganman. Bularning hammasini safar davomida yozganman. U doim shularni yozish bilan mashg'ul bo'ldi. Bizning kayfu safo bazmlarimizda ham ishtirok etmadi. U bola kim? Uning ismi Yusuf. Unga ilmu ma'rifat ato qilingan ekanda. Sotib olingan bir qul podshohlar yozishga ojizlik qiladigan bunday hikmatlarni yozsa ya. Olam panoh. Bu zot sizning shaxsiy kotibingiz, mamlakatingizning barcha sirlaridan voqif bo'lgan ishonchli kishingizdir. Shuningdek, u zot xotinimning amakisi hamdir. Hech bir narsada sizga yolg'on so'zlamaydi, u sizga sodiqdir. Buyuring, u men bilan avorisga borib, bolani ko'rsin va gapimning rostligini sizga tasdiqlasin. Bu sahifalarga bitilgan gaplarning barchasini Yusuf o'z qo'li bilan yozganligiga guvoh bo'ladi. U bilan birga borib, barcha narsalarni aniqlab bilib kel. Xatxo'r, Yusuf qayerda? U o'z hujrasida bekan. Uni meni huzurimga chaqirib kel. Bekam, Yusuf xizmatingizga kelyapti. Men Yusuf bilan uni yozganlarini ko'rib chiqmoqchiman. Xonani bu tomonini bo'shatib, bizni yolg'iz qoldir. Bugun senga ruxsat. Xonangizga tushlik va kechki ovqatlarni hozir qilib qo'ydim. Endi sen uyinga bolalaringni oldiga bor. Xudolar seni o'z panohlarida asrasinlar. Xudolarimizning sergak ko'zlari sizni xavf xatardan asrasin. Yusuf, men bugün bütün vaktimni senga bag'ishladim. Podshoh va aziz bilan qilgan safaring chog'idagi xotiralaringni so'zlab berasan. Yusuf alayhissalom dedilar. Ey bekam, bunga bir necha kun kerak bo'ladi. Aziz kamida bir haftasiz qaytib kelmaydi. Aytgancha, yo'qolgan sahifalaringdagi gaplaring yodingdadir. Dedilar, hech bir ko'rgan narsamni yozmay qoldirmadim. Har bir ko'rganim voqea hodisa haqida o'z fikrim va mulohazalarimni bildirdim. Ko'p qiziq gaplarni yozgan bo'lsang kerak, balki sen podshohga, azizga va misrliklarga qanday muomala qilish yo'llarini ham yozgandirsan. Dedilar, men faqat haqiqatni va haq yo'lida to'g'ri muomala qilish yo'llarini yozdim. Bu yerdagi kursilar o'tirish uchun juda noqulay ekan. Meni xonamga o'ta qolaylik. Qani yur.
Yür o şehirde. Bu yerga kirgan kishi dunyodagi barcha g'am g'ussalarni unutib yuboradi. Men bilan bu yerda bo'lib suhbatimizni davom ettirishga uyalyapsanmi? Yusuf alayhissalom dedilar, bu mening hojamning joyi. Bu yerga undan boshqa kishining kirishga haqqi yo'q. Yusuf, seni hali yoshliging hojayinda shubha uyg'otmaydi. Dedilar, podshoh qonunida aytilishicha, hojasining idishiga tekkan har qanday qul so'zsiz qatl etiladi yoki umrbod qamoq va qiynoqqa solinadi. Yo'q. Qonunni sen to'g'ri tushunmabsan. Bu jazo bekasiga zo'rlik qilgan va uni xohishiga bo'ysunmaganlar uchundir. Biroq rozilik, ishq, muhabbat barcha narsalardan ustun. Ular hatto qonun va podshohlardan ham baland turadi. Kel. Mana bu sharobdan menga ichir. U juda yaxshi. Yusuf alayhissalom dedilar, bekam, bilasiz-ku men ichkilikdan yiroqman. Agar u yaxshi bo'lganida Alloh uni harom qilmasdi. Parvardigoring meni istagimdagi biror narsani ham qoldirmay barchasini harom qilgan ekandi. Esingdami? Qasrimga kelganingda kichkina bola eding. Mana endi olim yigit bo'lib yetishding. Shunday ekan hanuzgacha o'sha badaviylar xudosiga ibodat qilasanmi? Yusuf, istaysanmi? Qo'shiq aytib beraman. Meni xizmatkorlarim orasida bir qiz va bir qo'shiqchi yigit bo'lardi. Ular bir-birlarini yaxshi ko'rishar, chinakam oshiq mashq edilar. Ularni chaqirib, huzurimda ashulla aytirib, o'zimni uxlaganga solib, ko'zimni yimsam, ular o'pishib olishardilar. Yusuf alayhissalom hayotlarida birinchi marotaba yo'liqqanlari bu g'alati holatdan juda norozi bo'lib g'azablanardi. Mustahkam iroda bilan o'zlarini mahkam tutib, uning makriga uchmaslikka urinardilar. Biroq ayol o'zining bor makru hiylasini ishlatib, ularning atroflarida ayyorlik bilan parvona bo'lib, nozu ishvalar, muqomlar qilib, shahvat maylini qondirishga urinardi. Cho'kayotgan odamni suv o'z qariga tortgandek, ayolning jilvasi ham har qanday kishini rom etib esdan ozdirardi. Shu qattiq va xatarli lahzalarda Yusuf alayhissalom o'zlarini qo'lga olib, yaratganni yod etdilar. Va qalblari to'lqinlanib ketdi. Agar ular Alloh bilan bo'lsalar, undan najot so'raydilar. Agar Alloh ular bilan bo'lsa, to'g'ri yo'lga boshlab, gunohlardan saqlab qoladi. Yusuf alayhissalom shu lahzada otalari Yaqubning so'zlarini eslab, butun vujudlari larzaga keldi. Otalarining, ey Yusuf, johillarning amalini qilib qo'yib, payg'ambar ota buvalaring qatorida bo'lishni umid qilyapsanmi degan so'zlari qalblaridan otilib chiqdi. Yusuf, men o'zimni senga bag'ishladim. Ey Yaqub o'g'li, bu sen uchun sinovdir. Bu sening taqdiringga yozilgan imtihondir. Allohdan qo'rq. Uning haq yo'lini mahkam tut.
Bu yoldan asla adaşma. Quduqqa tashlanib yolg'iz qolganingda undan najot so'raganingdek, hozir ham undan madad so'rab, bu kulfat va mashaqqatlardan eson-omon qutulib chiqsang, ikki dunyo saodatiga erishgan bo'lasan. Yusuf, axir nimani kutyapsan? Men o'zimni senga bag'ishladim-ku. Dedilar, Alloh asrasin. Alloh meni o'z panohiga olgan. U hech qachon zolimlarning maqsadini ro'yobga chiqarmaydi. Yusuf, mendan qochib qutula olmaysan. O'limidan so'ng erim Azizni butun mol-mulkiga sen ega bo'lasan. Agar xohlasang, men uning o'limini tezlashtiraman. Yusuf, menga teskari qarama. Ayol eshikni yopib, Yusuf alayhissalomning ko'ylaklarini orqa tomonidan tortib yulib oldi. Yusuf alayhissalom yirtilib ketgan ko'ylaklardan darhol chiqib, bu g'avg'odan qutulish uchun o'zlarini eshikka otdilar. Qaranglar, mana uning ko'ylagi meni qo'limda. Xonamda o'zimdan boshqa hech kim yo'qligini bilib, menga hujum qildi. Tajovuz etib yomonlik qilmoqchi bo'ldi. Dod so'ganimdan keyin u yirtilgan ko'ylagini qoldirib qochib ketdi. Yusuf, joyingdan qimirlama. Qasr bekasiga tajovuz qilmoqchi bo'lganning jazosi o'lib yoki bir umrlik qamoq azobidir. Yusuf alayhissalom dedilar, uning o'zi meni yo'ldan ozdirmoqchi bo'ldi. Men sendek bir xoin qulvachani boshimga uramanmi? Men uning yamakchisiman. Demak, hozir otasi o'rnida otaman. Ha, buni bilaman. Ayting, endi nima qilamiz? Yusufning ko'ylagini uning qo'lidan olib tekshirib ko'r. Ko'ylak yaqindagina yirtilgan va g'ijimlangan. Qara, agar ko'ylak oldi tomonidan yirtilgan bo'lsa, ayol haq va Yusuf aldagan bo'ladi. Agar ko'ylak orqa tomonidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf haq bo'lib, ayol aldagan bo'ladi. Ko'ylak orqa tomonidan yirtilgan. O holda Yusuf haq va ayol bizni aldagan bo'ladi. U qochib chiqib ketmoqchi bo'lgan Yusufning orqasidan kelib, uning ko'ylagini tortib zo'rlik bilan o'ziga qaratmoqchi bo'ldi. Amakijon, mening gapim yolg'onu, qulvachchaning gapi rost bo'lib, unga ishonasizmi? Yusuf, uni kechir. Bu ayollarning makri. Ular makr hiylaga juda ustadirlar. Har bir narsani o'zing aniqlab isbotladingmi? Ey shohim, agar siz naldasam va biror sirni yashirgan bo'lsam, o'limga ham roziman. Bola o'ta zehnli, zakovatli va bilimdon. Ko'z oldimda unga maktublar yozdirib, xatini sahifaga bitilgan yozuvlar bilan solishtirdim. Aynan bir xil ekan. U sotib olingan qula? Ha, u husnda benazir kanoniy yigit. Uning egasi azimning xotinidir. Nahot u o'z bekasiga xiyonat qilsa. Ey shohim, bu yigitning xulqi, odobi, sabr matonati har qanday kishini hayratga soladi. Jiyanim bu yigitni parvarish qilish bilan birga unga muhabbat ham qo'ygan. Bu yigitni o'ziga og'dirish uchun oldindan ko'p uringan. Biroq yigitning xulqi va odobi unga yo'l bermagan. Sen qarab haqiqatni so'zlashdan ko'ra maqtov va quruq gaplarni ko'p gapiradigan bo'lib qolibsan.
Eri safarda bo'lganda bunday ko'hlik, latofatli yigit bilan bekasi o'rtasida nimalar sodir bo'lganini qayerdan bilasan? Bolaning xatti-harakati, voqeaning ustidan chiqishim menda bunga ishonch tug'dirdi. Men Aziz bilan uning qasrga kirganimizda qasrning ayollar yashaydigan tomoni malikaning amri bilan qul va xizmatkorlardan butunlay xoli qilingan edi. Biz malikaning xonasiga yaqinlashib, uning eshigi ro'parasiga kelganimizda ichkaridan kimdir eshik tomonga yugurib kelayotganini eshitdik. Shu zahoti eshik zarb bilan ochilib, ichkaridan yirtilgan ko'ylagi malikaning qo'lida qolgan yigit otilib tashqariga chiqdi. U qochayapti-yu, ayol uni quvayaptimi? Ha, shunday. Uning ko'ylagining orqasidan tortib, o'ziga qaratmoqchi bo'libdimi? Ha, shunday. Agar sen uning eri bilan birga bu voqeaning ustidan chiqmaganingizda, ayol unga tuhmat qilib ko'p azob va uqubatlarga giriftor etgan bo'lardi. O'z bekasiga xiyonat qilgan qulning jazosi nima bo'ladi? O'lim yoki umrbod qamoq azobi. Bularning hammasini o'z quloqing bilan eshitdingmi? Men senga hech narsani yashirmadim. Azizning xotini qulini o'ziga jazman qilib olmoqchi bo'pti. Bekam, men haqimda mishmish gaplar eshitdingmi? Ha, bekam, siz haqingizda ko'p mishmishlar yuribdi. Men haqimda? Ha, shahardagi ayollar siz haqingizda turli tuman bo'xtonlar to'qimoqdalar. Nima haqda? Men ko'rmagan va bilmagan narsalar haqida. Yana nima haqida? Yusuf haqida. Men kim, Mavla? Bekam, men sizga sodiqman va sizga sidqi dildan xizmat qilaman. Mendan g'azablanmang. Shahardagi zodagon xotinlar Kanoniy qulvachcha bilan mening o'rtamda qandaydir gap bor deb uydirmalar tarqatmoqdilar. Bu voqea Misr bo'ylab tarqalib, xotinlarga dastak bo'ldi. Qaysi voqea ekanu? Eshiklarni yopilishi, Yusufning ko'ylagini yirtilishi, voqea ustiga Azizning kelishi va bu voqeani podshohgacha yetib borishi. O'zingni o'chir. Men haqqimda bo'xton tarqatib, odamlarni o'z gapiga ishontirayotgan o'sha Kanoniy qulvachchani albatta o'ldiraman. Bekam, u yigit o'z xonasiga ham kirmayapti. Odamlar bilan uchrashmay, bog'ning xilvat yerida doimo ibodat qilish va o'z tangrisiga yig'lab iltijo qilish bilan ovora. Agar u biror kimsaga siz haqingizda gapirganda edi, avvalo men eshitgan bo'lardim. Ovozingni o'chir!